Aziz otanalar, Toshkentda chet el universiteti kelib, farzandingiz uchun zo'r imkoniyatlar taklif qilib turgan paytda nima qilasiz farzandingizni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston universitetlariga jo'natib, aynan O'zbekistonda zo'r universitetlar o'zini filialini olib kelgan bir paytda farzandingizga imkoniyat bering. Sizning ham farzandingiz mana shunaqangi zo'r universitetlarda o'qish imkoniyati bor. Bering imkoniyatni farzandingizga o'zi ishlab, o'zi pul topib, o'zi o'qisin shunaqangi zo'r universitetlarda. Mana men ham mana shu Toshkentdagi Singapur Menejmentni rivojlantirish institutida o'qidim va Allohga shukr muvaffaqiyatlarga erishdim. Sizning farzandingiz ham bu muvaffaqiyatlarga qodir. Siz bunga imkon bersangiz bo'ldi.